O'rtog'im ham kuchayib ketdi-yu, voy, u qarz berarmikin ish qilib? Düşlerin keri var, gerisi hep sen. Voy, o'rtog'im вообще zo'r ekan, ha. Tushunmadim. Qachongacha san orqangdan yugurishim kerak man? Hammasini bugun hal qilgin. Ya, sizlar, o'rtoq, bormisan? Ya, Assalomu yaxshimisan, alaykum, qalaysan? yaxshimisan? Ha, yaxshimisan, o'rtoq? Sal vaqtim yo'q edi. Nima gap, nima bo'ldi? O'rtoq, ozgina ishim orqaga ketib qoldi. Xonamda sug'urda yo'q. Ozgina qarz berib tura olasanmi? E, manga qaralaring, mani ko'rganlaring pul ko'rinadi o'zlaringga. Mani ham oila chaqam bor, bolam bor, o'rtoq. O'zimga yarasha расход larim bor, firmam bor. Sanlarni boqamanmi, oilamni boqamanmi, o'rtoq? Yo'q manda pul, короче. O'rtoq, nimaga asabiylashib olsa, haddim siqqandan sen oldinga keldim, qarz so'rayapman, o'rtoq, begona emassan-u. Haddim sig'ganiga deysanmi? Yaqinda ukamni to'yi bo'ladi. Haddim sig'yapsandan so'ragan 1,5 mingta nonni menga tekinga bera olasanmi? O'rtoq, ustimdan kulyapsanmi? Yaqinimda sandan qarz so'ragani keldim. Berasanmi, yo'qmi, shuni gapir, bo'ldi. Xullas, saniga o'xshab qarz so'ragan odamlardan sakkizinchi очередь dasan. Bo'ldi, sakkizinchi очередь da kelsang, keyin gaplashamiz. Sog' bo'l. Mana, sandan ham qarz so'raymanmi?